assalomu alaykum xonimlar va janoblar azizlar sizlar bilan har doimdek kamina doktor sabirov azizlar bugun gaplashib o'tadigan mavzuyimiz bu hozirgi kunda juda ham mashhur bo'lib ketgan tuya suti haqida gaplashib o'tamiz ya'ni tuya sutining foyda va zararlari haqida albatta bu hammaga qiziq bo'ladi degan yani, umiddaman qaronda bo'lmasa boshladik tuya sutining birinchi foydasi bu immunitetni oshirib beradi ya'ni immunitetni ko'tarishda juda ham katta rol o'ynaydi bunga sabab uning tarkibida saqlovchi yog'lar vitaminlar oqsillar undan tashqari mikroelementlar bular kobalt sink temir kaliy va boshqa boshqa mikroelementlar va vitaminlar bu a c va gruppa b vitaminlari sizni immunitetingizni oshirishda juda ham katta rol o'ynaydi ikkinchisi ya'ni ikkinchi foydasi bu surunkali gastritda yallig'lanish jarayonini kamaytirib ya'ni yo'qotib oshqozon kislotasini kamaytirib beradi albatta bu ham surunkali gastritning yaxshi bo'lib ketishida juda ham katta rol o'ynadi. keyingisi qandli diabetda ya'ni iнсулнопообный вещество bor mana shu tuya sutining tarkibida bu qandli diabetda ham foyda beradi albatta keyingi foydalari bu psoriaz kasalligida autizmda kosmetologiyada ham ishlatiladi bundan tashqari yurak qon tomir kasalliklarida ham bu tuya suti juda ham foydali hisoblanadi ya'ni qonni yaxshi aylanishini ta'minlab organlarga kislorodni borishini tezlashtiradi albatta tuya sutining foydalari juda ham ko'p bularni hozir ko'rib chiqdik endi esa zararini ko'rib chiqamiz tuya sutining zarari bormi albatta bor, bor. buni ham ko'rib chiqamiz birinchi zarari bu albatta har qanday sut mahsuloti bo'ladimi boshqa bo'ladimi pasterizatsiyadan o'tmagan bo'lsa albatta ichida patogen mikrob bo'ladigan bo'lsa bu sizni organizmingizga tushib sizda juda ham yomon kasalliklarga olib kelishi mumkin shuning uchun sut mahsulotlarini pasterizatsiya qilmasdan ichishni maslahat bermayman azizlar bu sizni sog'lig'ingizda juda ham muhim boshqa bir kasallikni yo'qotaman yoki davolayman deb o'zingizga boshqa bir kasallikni orttirib olmang albatta pasterizatsiya qilib sut mahsulotlarini iste'mol qilishni tavsiya etaman ikkinchisi bu agarda kimda kimda shu sutga ya'ni tuya sutiga allergiya bo'ladigan bo'lsa bu ham mumkin emas ya'ni allergiya chaqirishi mumkin keyingisi ko'pchiliklarda tuya suti oshqozon ichak traktini funksiyasini buzib deyariga olib kelish ehtimoli bor azizlar mana shu bu zarari edi albatta ha, hamma narsani normada bo'lgani yaxshi va o'zingizni sog'lig'ingizga e'tiborli bo'lib yuring azizlar sizlar bilan doktor sabirov bo'ldi komentariyani to'ldirib tashlaysiz degan umiddaman ha bitta yangilik esimdan chiqibdi azizlar bizni endi telegramda ham kuzatingiz mumkin Telegram ссылкasini opisaniyada va kommentariyada qoldiraman albatta u yerga o'tib obuna bo'lib qo'yishni tavsiya etaman azizlar sog'lig'ingizga e'tiborli bo'ling